Hammalaringga salom, do'stlar. Men Begobod 01 kanali. Anchadan beri video chiqarmayapman. Video chiqarmayotganim uchun uzr. Bitta o'rtog'im подписчик lari kam, shuning uchun unga yordam berishlaringni so'rayman. Mana shu videoda nechta odam ko'rayotgan bo'lsa, o'sha menga ham, o'sha o'rtog'imga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysalaring, judayam katta yordam bergan bo'lasizlar. Так, поиск ga kirasizlar. Keyin Komol.pubgm qo'yasizlar, qidirasizlar. Mana xuddi mana shu animeni rasmini qo'yib qo'ygan. Jinvuni rasmi, 8 ta obunachi, 30 ta videosi bor. O'shanga shunday obunani bosib qo'yib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysalaring, rahmat degan bo'lardim. Hammalaringga rahmat. Xayr, sog' bo'lasizlar.